Yoshlar tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash, ularga ko'mak berish orqali bandligini ta'minlash maqsadida ish boshlagan xayrli tashabbus. Har bir yoshga 1 gektar loyihasining qisqa fursatda erishgan katta natijalari bu. Respublika ishchi guruhi tomonidan joylarda loyihaning amaliy bosqichi jarayonlari monitoringi davom etmoqda. Jizzax viloyatida ayni yo'nalishda olib borilayotgan ishlar ko'lami qanday? Hozir shu haqida. Asosan tog'li, lalmi hudud sanalgan Zomin tumani, Shirin qishlog'ida bilagi kuchga to'la, biroq hayotda o'z o'rnini topolmay turgan 47 nafar yoshlarga 16 gektar sug'oriladigan yer maydoni ajratilishi bugun shu qora ko'zlarning hayotda o'z o'rnini topishi uchun yaratib berilgan nihoyatda katta imkoniyatlarga yorqin bir misol. Bu yerda har bir yoshga 35 sotixdan yer berilgan bo'lib, ajratilgan konturlarda 330 350 tubdan nok ko'chatlari ekilgan. Ma'lumki, nok daraxti 3 yilda meva beradi. Har tubda o'rtacha 50 kg nok yetishtirishni inobatga olsak, har bir yosh miqdor 35 sotixli bog'dan qariyb 18 tonna hosil yig'ib olishi mumkin. Bozorda doimiy talab yuqori va narxi baland bo'lgan bu mahsulotdan keladigan foydani esa o'zingiz chamalab olavering. Bunga qadar esa yoshlar nihollar oralig'ida kartoshka, sabzi, pomidor kabi ro'zg'orda eng kerakli mahsulotlarni yetishtirmoqda. Toshkent vino kombinatining Zomindagi uzumchilik xo'jaligi 1000 gektar lalmi maydonda tok ko'chatlari ekmoqda. Tomchilatib sug'orishni tashkil etish maqsadida bir vaqtda 15 ming va 7 ming kub metr suvni zaxiralash imkoniyatiga ega ikkita hovuz qurilgan. Ikkita nasos 120 metr chuqurlikdan suv chiqarib beradi. Tokzorlarning 250 gektari tumandagi ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarning 160 nafar ishsiz farzandlariga foydalanishga berildi. Ular toklar hosilga kirgunicha 3 yil davomida qator oralariga ekin ekib, ro'zg'orini butlaydi. Mustaqil biror ishni yo'lga qo'yadi. Ularga texnika va o'g'it masalalarida barcha ko'mak ko'rsatilmoqda. Zomin tumani, Hulkar qishlog'idagi mana bu adirlikda bir vaqtlar katta uzumchilik plantatsiyasi bo'lgan. O'sha paytlarda nainki yurtimiz, balki xorijda ham nom taratgan Zomin uzumi brendiga shu yerda asos solingan. So'ng afsuski, bu plantatsiya ko'p yillar avvalroq yo'qolib ketgan edi. Zominlik tadbirkor Dilshod Shodmonbekov 250 gektar maydonga kishmish, toyfa, grant navli tok ko'chatlarini ekib, o'sha mashhur plantatsiyani tiklashga kirishdi. Asosiysi, 250 gektarning 105 gektari ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalarning ishsiz qolgan 300 nafar farzandlariga ajratib berildi. Tadbirkor esa bu yerga tok ko'chatlarini ekib, ham nasos yordamida 200 metr balandlikkacha suv chiqarib, ham tomchilatib sug'orish tizimini yo'lga qo'yib bermoqda. Shu bilan birga ishbilarmon yoshlarning yetishtirgan mahsulotlarini ham sotib olib, eksport qilishni nazarda tutmoqda.